Сәлі кетіген шүмес әмі? Бұл ғой емшті әмі? Сөйгеде бі? Қамал сен шөрлі деп? Қамал сен шөрлі? Бір тамам, бір тамам шөрсіз? Әйе, ал әлі сен келіп. Құпшын ешарқымыз. Ол қамал сен шөрсіз, көрі ғайлар ұшташыңыз. Оны алғанымыз шапқылы шапайық деп әді, оң қолымызды қойығамыз. Көрдейлер әді, қарайлар. Оп, мінде қолма яппыз аяғды, өмінде қолма яппыз. Жойды. Шүндейлер әді? Assalomu alaykum. Men ismim Furqat Bekoqubov. Kickboxing sport bo'yicha 3 karra jahon chempioni. Hozirda MMA sport bo'yicha muntazam shug'ollanib kelmoqdaman. Ko'pchilikning iltimosiga binoan sport pit masalasida tavsiya qilmoqchi edim. Vazn yig'ishga 1 oy davomida 8 kg 10 kg vazn yig'sa bo'ladi. Bunisi esa 1 oy davomida 8 yo 10 kg ozishga yordam beradi. Stress chiqarish uchun shuni tavsiya qilaman. O'zim ham shuni ishlataman. Soqol o'sishga qiziqqanlar bo'lsa, mana shu dorini tavsiya qilaman. Yelib ketyapsizlar, ikkitadan uchtadan olinglar. Masa nafas oladigan qabil futbolga qolsanglar, turnirovkada almashtirib almashtirib ko'rasizlar. Tushunarlimi bolalar? Turnirovkamiz bo'yicha kimda savollar bor? Bu nasi? Ovi yetti oppoq futbolga mashhur degan bola bor. Qaysi bolaga tushunasizlar? Yozadigan bola, yangi kelgan bola, turnirovkamiz yoqqan bo'lsa, qoniqtirgan bo'lsa, yozib ketaverasiz o'sha bolaga. Familiyalarni yozdirib, hujjatlarni olib kelib topshirib qo'yasiz. Ertaga turnirovkamizga boks hujjatga mana shartmas, ertaga grappling. Ertaga kurash grappling qilamiz. Kech qolmay kelinglar bolalar. Yana kimlardan savollar bor? Savollar yo'q, nima gaping bor nisbatan? Savdori gapingizmi? Gaping yo'q. Bolalar. Hozir para bo'ldi-ku. Masa kim ayab o'zingizni ayab ishlasa, uni foydasi yo'q. O'smaydi. Mana o'smaydi mana. Mana zo'r ishlar, biz bilan ishlar, katta masalasi ishlar. Sudim bilan yangi kelgan bola zo'r ishladi. Bola bo'lar ha. Aladi. Hamma ko'pchilik zo'r ishladi, qolganlar sal ayadi. Ayamasdan o'zlaringizga chetda ishlab ishlab olinglar mana. Karantinda yechildim, saboqlar boshlanadi. Tinchlik bo'lsa chetda. Shunda hamma rais. Mana chetda bo'lsin. Para ham qanday ishlab tushsa chetda bo'lsin. Bu nalaqa chiqqanda oson bo'ladi, xudo xolos. Shuning uchun o'zingizlardan ayamasdan yaxshi harakat qilinglar, mehnat qilinglar. Kim mehnat qilsa, ashib bola o'sib ketaveradi. Sizlarning ichinglarda harakat qilinglar, hammalar harakat qilinglar, hammalar bo'ladigan bo'lasizlar. O'zingizlarga bog'liq. Yaxshi, gapingiz yo'q. Turnirov kamp tugadi bolalar. Akrobatlar bo'lib. Ha. Mehmonlar uzoqdan kelganlar tez ushlab chiqib ketadi, sizlar keyin. Anjimada ishlaymiz, men sanaganim bo'lmaman, bu sanaganim bo'lmaman. Tushundinglar, nechta sanasi yaxshi anjimada ishlaydi, yangilar bitgan ishlaydi. O'zim sana beraman adashtirmasdan. Ular bitta. Tayyorlandik. Tayyorlandik. Anjimada chiqamiz, chiqib tushamiz, xudo xolasa. Agar ko'proq ishlasak chiqamiz. Tushundinglar? Ishlayapmiz qo'lda, lenyan. Qaqa lenyan chiya. Men boshlayapman, yo. Bir. Ikki. Ikki. Üç. Üç. Dört. Beş. Beş.
Yetti. 8. 8. Yeah.
Çıkıyor işte.